Kunlar sovuq boshlanishi bilan fuqarolarning gazga bo'lgan ehtiyoji yana ortadi. Shu boisdan ham Termiz shahrida joylashgan tashkilot va korxonalarda tabiiy gazdan foydalanish vaqtinchalik to'xtatilgan edi. Kuz-qish mavsumini talofatlarsiz o'tkazish maqsadida viloyatda tabiiy gaz tarmog'iga noqonuniy ulanganlarni aniqlash va qonuniy chora ko'rish bo'yicha 13-14 yanvar kunlari Termiz shahar ichki ishlar boshqarmasi hamda tegishli mutasaddi tashkilotlar tomonidan monitoring kuzatuv ishlari olib borildi. Hozir shu haqda O'rganishlar natijasiga ko'ra, 3 ta korxonaning gaz tarmog'idan o'zboshimchalik bilan noqonuniy foydalanib kelayotganligi aniqlandi va gaz tarmog'idan uzildi. Xususan Termiz shahri Yulduz mahallasida joylashgan Xolmirzayev Islomga tegishli Islom baraka mas'uliyati cheklangan jamiyatiga qarashli shashlik markazi ko'zdan kechirilganida, shashlik markazi orqa tomonidan o'tuvchi tabiiy gaz quvuridan o'zboshimchalik bilan qo'shimcha jihoz o'rnatib, gaz hisoblagichsiz oshxonaga shlangalar orqali tabiiy gaz tortib kelgan va noqonuniy foydalanib kelganligi aniqlangan. Shuningdek, o'rganishlar davomida oshxonaning gigiyenik talablarga ham mutlaqo javob bermasligi ma'lum bo'ldi. Bu oshxonaga kirish tomonidagi afishaga katta harflar bilan "Bizda halollik foydadan ustun" iborasiga qanchalik to'g'ri keladi? O'zingiz baho berasiz. Holat yuzasidan Islom baraka mas'uliyati cheklangan jamiyati rahbari Xolmirzayev Islomga bog'lanishga bir necha bor harakat qildik, ammo u avval turli bahonalar qilib vaqtni cho'zishga harakat qilgan bo'lsa, biroz vaqtdan so'ng telefonga javob bermadi. Mahalla raisi esa men ularga tozalikdan gapirish vakolatiga ega emasman deb holatga munosabat bildirishdan o'zini oldi. Biz hozir mana bu yerda gaz masalasi, suv masalasi, yo'l tozalash bo'yicha yuribmiz. O'z ishimizdan yuribmiz bu yerlarda. Yalar olvich, trotuarlar tozalatyapmiz. Biz shu tashqi tomonga toza bo'lsa bo'ldi bizga. Endi gaz aytayapman. Gaz uchun gaz xodimlari bor. Tozalik uchun ses xodimlari bor. Kelib tekshiradi, ko'rsin o'zlari. Bizim mahallaga bundan vakolat yo'q, bular tekshirib ichkaridagi faoliyatni tekshiradigan. Nurli kelajak mahallasidagi Safar va Zubaydaga tegishli bo'lgan Sazanchik oshxonasi ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan tekshirish davomida noqonuniy tartibda o'zboshimchalik bilan gaz tarmog'idan foydalanib kelayotganligi aniqlandi. Termiz shahar gaz ta'minoti bo'limi xodimlari tomonidan oshxona tabiiy gaz quvurlaridan uzildi. Anaval sovuq sababli restoran, barlar, saunalar kichik sanoat zonalar tarmoqdan uzildi. Aynan mana Sazanchik deb nomlangan mana mas'uliyat cheklangan jamiyat mas'uliyatimiz, tekshirishda turibmiz. Gazdan foydalanmaslik bo'yicha tushuntirishlar berilganmi? Tushuntirish ishlari berilgan. Shunga qaramasdan, lekin foydalanishda davom etdi. Noqonuniy tartibda foydalangan, to'g'rimi? Na, o'z boshimchalik bilan gazdan foydalangan. Hozirgi kunda faoliyat ko'rsatyaptimi? Hozirgi kunda faoliyati to'xtatildi, hujjatlari rasmiylashtirilgan, muhrlanib tamg'alangan. Keyingi manzil Do'stlik mahallasida joylashgan Hojiyev Zokirga tegishli bo'lgan Farhod Shirin oshxonasi bo'ldi. Ichki ishlar boshqarmasi va Termiz shahar gaz ta'minoti xodimlari tomonidan tekshirish davomida oshxona belgilangan tartibdagi gaz hisoblagichsiz ishlab kelayotganligi sababli 2022 yil 20-dekabr kuni Termiz shahar gaz ta'minoti tashkiloti tomonidan gaz tarmog'idan uzilgan. Ammo oshxona egasi joriy yilning 7-yanvar kuni gaz hisoblagich sotib olib o'rnatganidan keyin shahar gaz ta'minoti xodimlari tomonidan hisoblagichga ulab berilgan va oshxona gaz hisoblagich orqali tabiiy gazdan foydalanib faoliyatini davom ettirgan. Farhod Shirin oshxonasi rahbari Hojiyev Zokirning so'zlariga ko'ra, bir necha kun o'tib, shahar gaz ta'minoti bo'limi xodimlari hamma to'y bilan, bo'ri qo'y bilan qabilida ish qilib, gazni hisoblagichdan takroran uzgan hamda to'g'ridan-to'g'ri gaz hisoblagichsiz tabiiy gazdan foydalanishga ruxsat etishgan. Gazchilar keldi kecha, qulflab ketdi. Undan oldin gazchilar keldi-da, menga ochib berdi gazini. Cho'chitib qo'yasan, gazingni ochib beraman dedi, keldi-da, gazini ochib berdi-da, ketishdi. Keyin yana sizlar keldilaring, mana aka keldilar. Aka keldilar-da, "Sen nimaga buni ochib olding?" dedilar. Men aytdim, "Aka, yangi cho'chitib qo'ydik" dedim. Cho'chitib qo'yganimizdan keyin mana buni ochib ketdi dedim. Aka aytdilar-ki, "Bo'ldi, qish mavsumi hozir. 3 kun, 4 kun hech bo'lmasa gazingni o'chirib tur" deb aytdi. Aytdim, "Bo'ldi aka, o'chiringlar" dedi. Qarshilik qilgan yo'q. Gaz xodimlari o'zlari kelishdi, o'zlari ochib berishdi. Aniqlangan tabiiy gazdan noqonuniy foydalanish bilan bog'liq holatlar bartaraf etilib, Termiz shahar gaz ta'minoti bo'limi xodimlari tomonidan ushbu korxonalar tabiiy gaz ta'minotidan uzildi. Hozirda mazkur aniqlangan holatlar yuzasidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda.